o'qishlaringiz qalay? Yaxshi. Diplom ishimni yozibman. Ha, demak bitirib olasiz. Ha. Xudo xohlasa. Men ham shuni istayapman. Tez orada yo'qlab olasiz. Rahmat sizga. Sizni sharofatingiz bilan Mardon aka mam asta-sekin tuzalayaptilar. Ha, onamdan eshitdim. Ancha yaxshi. Oyingizning tavsiyalari bilan Mo'minni ham yaxshi shifokorlarga ko'rsatishdi. Ajabmas. Uyam tuzalib qolsa. Umid qilamiz. Ajoyib oilangiz bor ekan. Endi uyga borsangiz ham bo'ladi. Buna qarazlab yurishingiz yaxshi emas. Bu haqda gaplashishni istamayman. Axir yosh bo'lamasiz-ku. Usmon aka. Oilasidan, ota-onasidan arazlab yuradigan odam bilan gaplashadigan gapim yo'q. Og'riq yo'qmi oyog'ing? Yo'q. Yaxshimi? Tuzalibsan, Xudoga shukr. Ancha yaxshisan. Ana bu yerga o'tirgin. Ehtiyot bo'l. O'tir. Sekin, sekin. Tuzaymisan? Ha. Yaxshi. Biroz shabadami? Sovqotmayapsanmi? Yo'q. Shaharni tutunli havosidan to'yibman. Tog'ni havosini sog'inibman. Sog'ligi ham bilinmayapti. Voy balam. Voy ana, Oygul ham kelib qopdi-yu. Kiraver Oygul. Uni siz chaqirdingizmi? O'g'lim. Uni ko'rgin kelayotganini bilaman. Yaxshi qiz Oygul. Baxtingdan yuz o'girma. Kela qol Oygul. Assalomu alaykum Sora opa. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Mardon aka, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha, yaxshi. Yaxshi, ko'z tegmasin. Mana o'z oyog'i bilan chiqdi hovliga. Qanday yaxshi. Demak, yaqinda ishga ham chiqarkansiz-da. Albatta chiqadi. Xudo xohlasa Mardon avvalgidek chopqillab ishga borib, chopqillab qaytadi. Mo'minjon yaxshi bo'lib qoldimi? Kecha oldidan kelgandim. Tez orada Mo'min uyga qaytib keladi. Yaxshi, yaxshi bo'pti. Esim qursin. Voy o'lsin. Ovqat qilayotgandim, tayyor bo'lib ketmasin. O'tirib turinglar hozir. O'tir. Mardon aka. Daryo bo'yiga olib borib kelaymi? Nima, meni yetaklamoqchimisan? Nogironga o'xshaymanmi? Seni oyim chaqirgan bo'lsalar kerak. Voy. Bu nima deganingiz? Ikkovingiz kelishib olganingizni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Xuddi men yosh boladek. Seni chaqirganim yo'q. Uyingga boraver.
Bizga onaki emas. Uning bolalari kerak. Bolalari? Nega? Chunki ona kiyikning qulog'iga tamg'a bosilgan bo'ladi. Kiyik bolalarga esa ma'lum muddat tamg'a bosilmaydi. Agar birov iziga tushib kelsa ham kiyik bolasining tamg'asi yo'qligi uchun bizni o'g'irlikda ayblay olmaydi. Tushunarli. Bajaramiz. Vazifani tushungandirsiz. Ha, tushunarli, xo'jayin. Xavotir olmang. Tez orada kiyik bolalar uyingizda bo'ladi, xo'jayin. Ahmoq. Kiyik bolalar uyimda nima qiladi? Ularni Akmal tayyorlab qo'ygan joyga olib borasizlar. Xo'p bo'ladi. Alo? Akmal, men keldim. Hamza kepti. Chaqir. Kiravering. Boraveringlar. Mayli, hoji. Xo'p bo'ladi. Xo'jayin. Topgan yigitlarim qalay? Ularning ancha xom. Pishitish kerak. Xavotir olmang. Bir ikki ishdan keyin o'zlariga kelib qolishadi. Aytgandek, Bahromni shunday qilinglarki, og'zini ocholmaydigan bo'lsin. Xo'p. Eshigimdan ish so'rab emaklab kelsin. Bu yog'ini o'zim boplayman, xo'jayin. O'tir. Nima bo'ldi? Nimaga kelding? Shunchaki kiyik masalasida ish bitmadi. Buni eshitdim, xo'sh. Shuni aytgani keluvdim. Ovora bo'lsan. Menga biron bir xizmat bormi? Xizmat? Ha. Menga yana biron bir topshiriq bormi demoqchi edim. Biror ishni qoyil qilib qo'ygandek so'rashingni qara. Xizmat yo'q. Ketishim mumkin. Hamza aka. Xo'jayindan xafa bo'lmang. Keyingi ishlarda yana birga ishlaymiz.
xo'jayiningni shashti past. Mendan xafa bo'ldimi? Ha, yo'q. Shunchaki muhim ish oldidan doim shunaqa asabiy bo'ladilar-ku. Ish. Kiyik masalasi o'xshamagani chakki bo'ldi-da. Yaxshigina daromadli bo'lib qolardik. Nega o'xshamas ekan? Albatta o'xshaydi. Boyagi yigitlar eplasharmikan? Eplashadi. Nega eplashmas ekan? Kiyik bolasini o'g'irlasam ish bo'ptimi? Kirasan, olasan, ketasan. Va salom. Ha, to'g'ri. Shu ham ish bo'ptimi? Ha, mayda. Men boray. Agar kerak bo'lsam, chaqirasizlar. Mayli. Demak ular kiyik bolalarini o'g'irlashmoqchi. Shu safar uni qo'lga tushirishim kerak. Chaqir. Xo'p. Mahram aka. Hozir. Nimaga? Sizni xo'jayin yo'qlayapti. Biz bilan borishingiz kerak. Hozir. Qayerga ketyapsiz, dadasi? O'chir ovozingni. Dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Kech bo'ldi-ku. Jon dadasi, to'xtang. Bormang shular bilan. Oh, men senga uyiga kir dedim. Hech qayerga bormaysiz. Kech bo'ldi axir. Men tez qaytaman. Dadasi, yarim kechasi qayerga ketdi? Ker uyga. Ketdik. Thank you.
Oye. Ha bana. Ne maş okun? Eh bolam, seni geç kıvaldın ya. Uyganıp gittim şokundan. Ne mi buldu ozu? Uff. Dedeğini yine hop geçişti. Ular bir körge hop geçişmedi. Yine uzlarını safiye koşuşmakçı. Oye, hava tıramayın. Dadam, sizge ulardan uzak bulamayın deyip etkenler ki. Böyle canım. Uzun kurduyun ki. Yine gidip kaldılar. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. Ey xudo, tinchlik bo'lsin-da. Bola, sen nima qilib o'tiribsan, kech bo'lganda? Bor kirib uxla. Ertalab maktabga kech qolasan. Xo'p. Xo'jayinni gapini ikkiladigan bo'lding. O'sha xo'jayiningni. Nima? Nima? Mana sen. Mana. Mana. Ularni. Mana. Mana. Yetar. Bora xonam. Sure. Bana. Ne maklamız? Bağlayınız. Bağlayınız mı? Bunu alır. Hoş. Esin kırdı mı? Yo haliyam kırmadı mı? Sen yine mi degendim? Hocayın, gapın ikki qilganlarini hech qachon kechirmaydi demaganmidim? Hocayından tiz çöküp keçirim soraysan. Uqtayım mı? Bundan keyin hocayın yoqlasalar darrov yetib borasan, tushunding? Agar yetib bormasang, sen bilan boshqacha gaplashamiz. Alo, xo'jayin? Akmal, nima gap? Hammasi siz aytgandek bo'ldi. Ana u Bahromni adabini berdik. Shunaqa degin. Juda soz. Ha. Bizdan osonlikcha qutulib bo'lmasligini tushuntirib qo'ydik. Boblabsan. Endi oldingizga o'zi yalinib keladi. Bo'pti. Endi rejadagi ishni tezlat. Xo'p. Ketdik. Xo'jayin xursandmi? Ha. Ey. Dada? Nima bo'ldi sizga? Oya, dadam. Dada. Nima gap? Bosh sho'rim. Voy dadasi. Voy dada. Dadasi sizga nima bo'ldi? Keling. Bosh sho'rim. Endi nima qilaman? Zuhur, bor bolam suv olib kel, yugur. Xo'p, xo'p. Dadasi siz. Qo'limga tegma.
boş aytman mişimi dadasi. Qo'rqma onasi. Endi ular bilan hech qachon hamtovoq bo'lmayman. Dadasi. Lekin meni osol ichib qo'yib yubormasliklarini bilardim. Dadasi, qo'lingiz singanga o'xshaydi. Tez shifoxonaga borish kerak. Yo'q. Yo'q, o'zing yeyversan. Dadasi. Mana, ber. İçim olay. Ma, kayserli kımay dadası, Hazır. John dadası. Tez yordam çakırak olaylık. Yok diyapman kusaygı subaydı. Ey kudum. Dada, oğrıqa kandı içi deyapsız. Men hazır sorapam çakır gelip. Hazır kurşun deyikil. Yugur sorapenge tez gelsinler. Hop. Oğlum toktı. Ha. Dadam, dadam tomdan yıkılıp çüptüler degen. Ha şuna kadar degen tez yugur. Dadası, kelin işkerege kireylik. Hop mu? Kanı. İhtiyat bulayım. Yürüyün. Yürüyün bakalım. Kana, beni mahkem kuşla bakalım. Sekin. Sekin dadası. Kırın. Kırın. Ana şu yürüyün oturayım. Soraba. Soraba. Dadam. Dadam. Ayını oraya yaptım yana. Yok. Qo'llari singan yo'qsaydi. Oyim siz chaqiryaptilar. Qo'li sindi. Qo'rqma, xavotirman. Hozir. Dadasi. Nimaga? Nima bo'ldi? Bahromni qo'li sinibdi. Boraychi. Ye. Hozir chiqaman. Assalomu alaykum. Nima qildi dadangiz? Dadamni qo'llari singan yo'qsaydi. Tomdan yiqilib tushibdilar. Ye. Qo'rqma. Endi shu yetmay turibdi. Yuraqo bolam, yuraqo. Ketdik. Ye, onasi. Tezda qaytaman dadasi. Yürü kolay. Oye, geldiler. Tomdan yıkıldım degen gapingini mi? Bizi iş antırmakçı böyle yapsan mı? Bu Erkin'in işi mi? Ha, tunda John Mark Akmal çakırıp geçkendi. Tonga yakın şahvalda kayıtıp geldiler. Ha. Qo'lingiz singan Bahromjon. Shifoxonaga bormasak bo'lmaydi. Rentgen tekshiruvdan o'tishingiz kerak. Gips qo'yish kerak. Ha, to'g'ri. Sora opa, men u yerga bora olmayman. Surishtirishadi. Borasan. Tomdan yiqilganingga mana men guvohman. Gap tamom. Shifoxonaga boramiz. Qo'zqlar baland ekan. Qanaq qilib boshib o'tamiz? Boshib o'tolmasligimiz aniq. To'sqon ustidan emas, ostidan kiramiz. To'sqon tagidan qazimiz. Yigitlar, bizga ovloqroq joy kerak. Aha. Odamlarni ko'zdan xoliroq bo'lsin. Yaxshi narli. O'sha joydan kavlaysizlar. Xo'p bo'ladi.
Çünarlı ya? Bacar ağız. Ha, çünarlı. Gettik. Ha, gettik. Ha, yaxşı. Qarang dadasi. Bu yerlar juda ham chiroyli ekan. Ha. Havosi toza ekan. Dada, oyi, men sizlarni bugun qo'riqxonaga olib boraman. Voy, qo'riqxonaga boramizmi? Qarang, qanday yaxshi. Shoshma, ishlaringchi. Nozma akadan ruxsat so'rayman. Ha, yaxshi qilasan. Xo'sh. Amaliyoting tugab qoldimi, o'g'lim? Hali biroz bor. Darbadar yurish joningga tegmadimi, ha? Dadasi, Usmonjon o'z sohasi bo'yicha amaliyotda yuribdi-ku. Amaliyoti tugasa, albatta uyga qaytadi, to'g'rimi? Albatta. Xo'sh, o'g'lim. Ilmiy ish bilan shug'ullanasanmi? Yo, tog'ma-tog' yuraverasanmi? Ha? Dada, ilmiy ishimni amaliyot bilan bog'lash bu yaxshi natija beradi. Men ham shunday deb o'ylayman. O'ylab ko'r. Balki shahardan tuzoqroq ish gaplash berarman. Dada, menga bir imkoniyat bering. Ha, nima ham derdim. Mayli. O'zing bilasan. O'z yo'lingni topishga harakat qil. Meni tushunganingizdan xursandman, dada. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'ldi. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsiz, o'g'limlar. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz, Nozim aka? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlar. Opa, salomatmisiz? Saroxon, yaxshimisizlar? O'zingiz yaxshimisiz? Bolalar tuzukmi hammasi? Rahmat, hamma yaxshi. Kelganingizni hozirgina idoradagi yigitlardan bildim. Usmonjon, nega ota-onangizni bizga olib bormadingiz? Dala hovliga joylashibsizlar. Endi sizlarni ovora qilgilar kelmadi-da, shunga. Shunaqami? Bo'lmasam, kechqurun bizgiga mehmonga borasizlar. Kutaman-a, Usmonjon? Xo'p. Albatta olib boring. Xo'p, Nozim aka. Ozodaxon sizning oilangiz haqida juda ham ko'p gapirib berdi. Yo'q, shunaqa deng. O'g'limizga g'amxo'rlik qilganingizdan, amaliyotini sizning qo'lingizda o'tayotgandan juda ham xursandmiz. Albatta sizni yo'qlab bormoqchi edik. Ha, bormoqchi edik. Men albatta kutaman bugun kechqurun. Hammanglar. Usmonjon, olib bor, xo'pmi? Boramiz, Nozim. Unda men kutaman. Xo'p, rahmat. Nozim aka. Xo'p. Bu yer odamlari ham tabiatiga o'xshagan, juda ajoyib. Ajoyib, ha. Juda yaxshi inson. Buni qalar hozir qo'riqxonaga boshlaysan? Ketdik qo'riqxonaga bo'lmasa. Yuring, dada. Yuring. Nozim aka yaxshi inson ekan. Qadirda qo'riqxonaning ichiga o'tadigan kichkina soyni aniqladik. Soyda hozir suv kamaygani bois u yerda tuynik hosil bo'lgan. Menimcha ana shu joyda tuynikni biroz kengaytirib, qulay paytni mo'ljallab ishni amalga oshirsak bo'ladi. Hamma yoqqa kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Tuynikni tunda qazish kerak. Yigitlar bilan ham kelishib qo'ydim. Yaxshi. Ehtiyot bo'linglar. Aytgandek. Hamza akani ham chaqiraymi? Hamzan hozircha kerak yo'q. Oxirgi paytlarda o'zini tutishi menga yoqmayapti. Lekin tunni kuni men ularga rejamiz haqida aytgandim. Nima? Haligi menga nima xizmat deganiga biz bilan birga deb o'ylabman-da. Ey ahmoq. Mayli. Uni zaxirada ushlab turamiz. Agar muammo chiqsa, xitlarga uni xo'rak qilib tashlaymiz. Yaxshi fikr. Xo'p. Qani. Boringlar endi. Ketdik. Xo'p.
Men ham shunga sal tushunmay turibman. Assalomu alaykum. Bormanglar. Assalomu alaykum Hamza. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Nozim aka, kirdinglar? Ha, o'zlaridalar. Kiravering. Kiring, kiring, kiravering. Mumkinmi? Ha, Hamza aka, keling. Nima gap? Tinchlikmi? Yoningizga bir maslahat bilan kelgandim. Ha, xo'sh. To'g'rirog'i yordamingiz kerak. Qani o'tiringchi. Qanday yordam? Mo'min tuzukmi? Mo'min? Ha, yo, yaxshi, mo'min. Ha. Men boshqa masalada keluvdim. Xo'sh. Xususiy kiyikchilik fermasi xavf ostida. Xavf ostida? Ha. Qani bir boshdan gapiringchi. Nima gap? Mumkinmi? Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Qo'lingizga nima qildi? Qo'limni kesib oldi. Voy, keling, o'tiring, qarab qo'yaman. Keling. Voy, qani. Yomon kesibsiz-ku. Qani qo'lingizni ko'rsatingchi? Opajon, iltimos. Voy, qo'lingizni yomon kesib olibsiz. Ha. Endi nima qilamiz? Tikish kerak buni. Yo'q. Oygul, yordamingiz kerak. Rahmat. Siz bemorga qarang, men shifokorni chaqiraman. Hozir. Qo'lingizni tikmasa bo'lmaydi. O'zi chaqirib yuboray, iltimos. Oygul, kelyapman. Bemorga qarab yuboring. Xo'p. Oxiri chidolmadim. Bunday jinoyatlarga qarab turishga vijdonim yo'q qo'ymayapti. Siz to'g'ri qilgansiz, Hamza aka. Ular tunda xususiy kiyikchilik qo'rxonasidan kiyik bolalarini o'g'irlashni rejalashtirishgan. Endi nima qilamiz? Maslahat bering. Tushunarli. Sadab qo'rg'onsan muqaddas tuman.
sessizim çaresin baktı da.